assalomu alaykum aziz birodarlarim videoni keng tarqalishi uchun layke bosishni unutmang payg'ambarimiz alayhissalom sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar inshaalloh bu sabab siz ham ajrga ega bo'lasiz vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh ilm xazinasi muftiy nuriddin domla xoliqnazarov hazratlarining rasmiy islomiy kanali بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم عزيز جماعة المسلمين قرمت لي وتخلار وكوكالار قرمت لي أستاذ لار محترم إمام bugun alloha aza va jallaning marhamati bilan siz azizlar bilan ushbu yusuf jomi masjidinda birga namoz o'qishligimizni ushbu masjidni bir tuhfa sifatida qabul qilishlik tadbirida qatnashayotganimizdan allohga shukronalar aytaman allohi aza va jalla masjidni xalqimizga o'zi muborak qilgan bo'lsin qutlug' bo'lsin ilohim bu masjidda uzoq yillar ibodat taqvo ma'rifat bardavom bo'lishligini alloh nasib qilsin albatta o'tgangi yilgi voqeadan hammamiz mahzun bo'lgan edik qalbimizda bir tashvish mana shunday bir ollohni sinovini boshimizdan o'tkazdik lekin xalqimizning birdamligi xalqimizning matonati xalqimizni mana shunday qiyin kunlarda bir biriga yelkadosh ekanligini hammamiz guvohi bo'ldik diyorimizning barcha o'lkalaridan ushbu voqeada sardoba voqeasida kelib hol ahvol so'rashlik e, yurtimiz rahbari prezidentimizni o'zlarining e, tashriflari hukumat miqyosida e'tibor natijasida biz bu sinovda hammamiz bir e, mar chiroyli ollohni marhamati bilan yengib o'tishlikka muvofiq bo'lib turibmiz ilohim mana shu voqealarda zarar <laughs> ko'rganlarga alloh taolo o'zi ko'rgan zararlarini yanada yaxshilik bilan qoplasin o'tganlarni alloh rahmat qilsin bugungi bu masjidimiz esa mana vaqf xayriya jamg'armasi bilan birgalikda xalqimizni bu yerdagi yaxshi mo'min musulmon saxovat pesha aziz birodarlarimiz aka ukalarimizning sa'i harakati bilan mana shu ollohni bayti bino qilindi albatta allohning yer yuzidagi baytlaridan bir bayt bo'lgan masjidni bino qilishlik bunga xizmat qilishlik ulkan savob rasulimiz alayhissalotu vasallam manbana qaso deganlar rasululloh sallallohu alayhi vasallam ya'ni kim bir masjidni bino qilsa olloh u kishi uchun jannatda bir qasrni bino qiladi deganlar ya'ni bu masjidni qurilishiga ishtirok etgan hammaga mana shu savob bor inshaalloh kimdir moli bilan kimdir kuchi bilan kimdir mehnati bilan kimdir dalolati bilan kimdir duosi bilan xizmat qiladi har bir xizmat qilgan mu'min musulmonlar inshaalloh mana shu masjidni qurilishiga hissasini qo'shganicha u dunyoda alloh ha azza va jallaning ajridan mukofotidan nasibador bo'ladi inshaalloh albatta azizlar bu e, masjid Allohning bayti deb atalinadi allohning bayti insonlarga bir ma'rifat beradi ma'naviyat ulashadigan taqvosini ziyoda qiladigan allohga qurbat qiladigan bir makondir man hozir bu masjidni ko'rib juda ham mamnun bo'lib turibman hozir kelib kelayotib Yahyo domla bilan shuni gapirib kirdik aslida <laughs> masjidlar azizlar mana shunaqa bir o'ta bezaklariga qattiq berilmagan holda sodda chiroyli odamlarni ibodatdan chalg'itadigan holatdan xoli bo'lish kerak mana bu masjidni qarang judayam bir kirganda bir fayiz bor ekan bir baraka bor bir nur bor ortiqcha hech narsa yo'q lekin sharoitimiz zo'r mana issiqliklar bor hamma sharoit pokizalik yorug'lik endi bu albatta masjid mana shunday bo'lishligi kerak o'zi aslida va shuning bilan birga masjidda azizlar olloh azza vajallani zikr qiladigan joy bo'lgandan keyin bu yer ma'rifat ma'naviyat bir maskaniga aylanishi kerak hozirgi kunda mana ko'rayotgan bo'lsanglar ketayotgan er yangi o'zbekiston deb atalgan bir so'zni ko'p ishlatyapmiz bir atamani chunki hamma narsada yangilanish davlatimiz rahbari keyingi paytdagi avlodni ilmiga ma'rifatiga juda katta e'tibor qaratyaptilar har so'zlariga e'tibor bersak faqat ilm ilm ta'lim ilm ma'rifat haqida ko'p gapiryaptilar aslida islomni boshlanishi ham o'zi shu alloh haq aza yer yuziga yuborgan birinchi buyrug'i birinchi topshirig'i birinchi oyati o'qi degan buyruq bilan bo'ldiku stag'zu billah iqro bismi robbil de, degan oyatni nozil qildik payg'ambarimiz alayhialot vassallamga birinchi yuborgan topshiriqlari aytaylik biror bir namoz o'qish yoki boshqa bir topshiriq ibodat haqida hukm haqida hech narsa aytmasdan turib eng birinchi siz yer yuzini olamlarga rahmat bo'ldi payg'ambar bo'ldingiz deb payg'ambarlik maqomini berishlik holatida birinchi buyurgan buyruq topshirig'i o'qi degan topshiriq bo'ldi ilmga bo'ldi shuning uchun albatta ilmga ma'rifatga juda yam qattiq e'tibor qaratishimiz kerak masjid ilm maskaniga aylanishi kerak muhtaram imom domlamizdan qozi domlamizdan va barcha imomlarimizdan biz iltimos qilib turibmizki bugungi kunda mana shu mehrob bu minbar bizga payg'ambarimiz alayhissalomdan omonat bir meros bu yerda insonlarni dunyoyu oxiratda saodatiga sababchi bo'ladigan darslar ilmlar tarqalishi kerak inshaalloh umid qilamiz mana shu mehrobimiz bu minbarimiz ma'rifat minbariga ma'naviyat minbariga aylanadi masjidga kirganda azizlar odam rohatlanib kirishlik kerak payg'ambarimiz alayhialotu vassallam aytganlaridek al mo'min fil masjid mo'min bir masjidga kirganda xuddi suvga tushgan baliqda bo'lib qolar ekan baliqni qo'lingizga olib turib keyin uni suvga tushirsangiz uning uchun katta bir rohat bo'lib ketadi mo'min odam tashqaridagi butun muhit tashqaridagi dunyo tashvishlari har xil g'olag'ovurlar deymizmi yoki bir diqqat bo'lish o'ylanishlik hamma narsani shundoq qo'yib masjidga kirganda xuddi baliq suvga tushgandek rohatlanish kerakda mana shu rohatni his qilish kerak buning uchun albatta bu masjidga kirgan odam o'zini o'sha şey, masjidda ollohni baytiga kirishlikka loyiq sanab dunyodan boshqa narsani dunyoni unutib oxirat so'zidan boshqa zikru duodan boshqa narsani qilmaslik kerak sahobalarni mashhurlaridan bir kuni bittasi kirib kelibdilarda bir masjidda o'tirgan sahobaga qarab falonchini ko'rmadingizmi debdilar o'rinlaridan turibdida haligini qo'lidan ushlab tashqariga gapirmasdan olib chiqib ho masjiddan tashqariga chiqib turib ko'rmadim deb ha shuni ichkarida aytsangiz bo'lmasmidi deganda ha nima ollohni baytida dunyo gapini gapiraymi degan ekanlar shunchalik ehtiyot bo'lgan a biz masjidlarga kirganda ba'zan bemalol uni xohlagan gapni gapiradigan holatga aylantirib olishligimiz kerak emas suhbat qilishlik uchun tashqarida qancha imkoniyat bor lekin masjidga kirgan odam bu yerda zikr <laughs> duo tilovat ibodat qilib rohatlanib chiqish kerak masjidga kirgan odam bu joydan o'zgarib chiqish kerak azizlar <laughs> bu joyga kirganimizda boshqacha bir o'zimizga rohat olib chiqishimiz kerak chunki man alloh ha azza va jallaning yer yuzidagi uylaridan bir uy deb atalmish baytullohga kirdim va ibodatning eng go'zali bo'lgan sajda ibodatini peshonamni sajdaga qo'yib robbim Alloh deb chiqdim istig'for aytib chiqdim Allohga, tavba qilib hmm. chiqdim endi men o'zgaraman degan holatda chiqmoqlik kerak inshaalloh masjidlarimiz bugun shunday holatga keldi bir kuni Hazrat umar radhiyallohu anhu bilan abu dardo radhiyallohu anhu ko'rishib qoldilar abu dardo roziyallohu anhu bir sahroga chiqib bir alohida bir uyda yashardilar oldilariga borib hazrati umar roziyallohu anhu qarasalar juda yupun kiyingan shunaqa holatda ekanlar abu dardo bilan gaplashib o'tirib ikkalalari ikki do'st bir birini quchoqlab da, bir narsani esladilar o'sha şey, madinadagi e, qubo masjidini esladilar madinadagi qubo masjidi taqvo ustiga qurilgan deyiladi ulat taqvo sahobalar o'sha masjidni eslab quboni eslab yig'lardilar ey qubo masjidini sog'indik qubo masjidi qanday edi deb lekin qubo masjidini bilasiz hazrati umar roziyallohu anhuga o'xshagan bo'yi uzun odam qo'lini tekisi shipiga yetadigan tagiga esa joy joynamozni o'rniga toshni mayda toshlar to'shalgan tomi esa xurmoning shoxlari bilan yopilgan edi ba'zan yomg'ir yog'sa yomg'irni suvi o'tib sajda qilganlarda peshonasi ho'l bo'lib qolardi sahobalar lekin shu masjidni eslayaptilar eslab ham yig'layaptilar nima uchun chunki u yerda fayz bor edi u yerda payg'ambarimiz alayhisalotu vassalam bor edilar uni masjidni demak obodligi uning naqshi bilan uni minorasi bilan uni balandligi bilan emas masjidni obodligi masjidni fayzi u yerdagi ma'rifat bilan u yerdagi ma'naviyat bilan u yerdagi o'zaro munosabat bilan ekan azizlar mana <laughs> shu fayzni kirgizishimiz kerak masjidlarimizga ham ma'rifat ham ma'naviyat ham taqvo ham o'zaro munosabatdagi bir birlarimizga bo'lgan mehrni bugun azizlar allohga shukur qilishimiz kerak hozir kelayotib o'ylanib keldim bir andijondagi bir masjidni bir paytlar bitta darvozasini almashtirishlik haqida yoshi ulug' bir otaxon manga aytib beruvdilar bir andijondagi bir masjitlarimizdan birini sobiq ittifoq davrida shu darvozasini bir kengaytirib qo'yaylik kichkina bo'lib qoldi qiynalamiz deganimizda deydi moskvaga xat yozishga to'g'ri kelgan deydi moskoga xat yozganmiz deydi kabminiga yozganmiz deydi nechta joyga xat yozganmiz oxiri bitta tekshiruvchi kelib qo'lida o'lchovich bilan kelib darvozani o'lchab berib mana shundan bir santimetr ham katta qilmaysan deb ketgan deydi shunaqa qiyinchilik bilan qanchada shu bitta darvozani almashtirib olganmiz a bugungi imkoniyatlarni ko'ring azizlar bugun masjidlarimizni obodligini ko'ring bugun ulug'larimiz ajdodlarimizni marqadlarini yotgan joylarini obodligini ko'ring bugun dinimizga bugun ma'rifatimizga bugun qadriyatimizga berilngan imkoniyatni ko'ring albatta bunga shukur keltirish kerak alloh taolo qur'oni karimda agar meni bergan ne'matimga shukur qilsanglar man uni yanada yanada ziyoda qilaman deb marhamat qildi agar kufr keltirsak ya'ni kufroni ne'mat qilsak unda alloh aytadiki unda mani azobim qattiq deydi olloh o'zi saqlasin shuning uchun albatta allohni bergan ne'matiga shukur qilishimiz kerak shukur nima bo'ladi qanday bo'ladi shukur bu tilimiz bilan alhamdulillah deb qo'yishlikni de o'zi emas alhamdulillah deb bu til bilan izhor qilamiz qalbimiz bilan tasdiqlaymiz bu shukurni ammo lekin amal bilan isbot qilishlik bor amal bilan o'sha bergan ne'matdan unumlik va chiroyli foydalanish bugungi kunda din milliy urfiy qadriyatlarimizni bizga qaytarib berdimi bugungi kunda bizga mana shunday dinimizni qadriyatimizni urfimizni odatimizni asrlar osha kelayotgan bizni milliyligimizni hurmat qiladigan e'zozlaydigan buni kerak bo'lsa himoya qiladigan davlat rahbarini berdimi bunga albatta shukr qilib mana shundan chiroyli foydalanishimiz kerak masjidlar bu har bir ibodat joylarimizni biz faqatgina ma'rifat maskaniga aylantirishimiz kerak alloh haqq azzua vajala mana shunda bizga yanada ziyodalik beradi umid qilamizki hali bunday masjidlarimiz ko'p ko'p bino qilinadi azizlar umid qilamizki hali diyorimizda bundanda go'zallik bundanda obodlik bo'ladi faqatgina siz bilan biz esa bir ma'rifat bilan ma'naviyat bilan bo'lib kelajak yoshlarimizni vatanga muhabbat diniga muhabbat ota onaga muhabbat atrofidagi mo'min musulmonlarga muhabbat bilan tarbiya qilib tursak inshaalloh mana shu avlod bizni bugungi qoldirgan merosimizni o'zlarini qo'llarida qabul qilib oladi payg'ambarimiz alayhissalotu vasalom azizlar o'sha e, xutbada ya'ni xutbatul vadoda hajjatul vadoda xutba qilganlarida vasiyat qilganlarida ko'p vasiyatni qoldirganlar sahobalarga qarab mendan keyin mana bu mana bu mana bu ishlarni qilasizlar buni sizlarga omonat qoldirdim sizlarga yetkazdimmi allohim o'zing guvoh bo'lgin sen shohidsan mana man omonatni yetkazdim deb sahobalarga omonatni tashlaganlar u omonat sahobalardan tobiinlarga tabi tabia tobiinlarga bizlarga qadar kelyapti endi yani bugun mana shu omonatni biz ahli ilmlar imom domlalar ustozlar olib siz azizlarga tarqatilyapti bu meros ulug' shayxlardan birlari bir kuni basra bozoridan o'tib ketayotgan ekanlar odamlar so, hammalari kimdir savdo so, sotiq biri biri bilan janjal qilgan shunaqa bozordagi bo'layotgan ishlarni ko'rib ey bozor ahli bu katta jomi masjidimizda payg'ambarimiz alayhissalomdan qolgan meros taqsim qilib bo'linyapti borib o'zinglarni ulushinglarni olinglar debdilar bozor ahli hammasi yugurib kim o'zlariga masjidga yetib borishibdi rasululloh sollallohu alayhi vassallami boyligidan bizga ham tegsin deb hammalari kiribdi haligini xabarini bergan shayx rahmatulloh alayhi aylanib bu tomondan kechadan kelasa odamlar yo'llariga chiqibdilarda aytibdilarki bu qanaqasi sizni fozilimiz desak olimimiz desak shayximiz desak yolg'on gapiribsiz nima deb yolg'on gapirdim a siz masjidda payg'ambarimiz alayhissalomdan qolgan meros taqsim qilinyapti borib olinglar degandik devadingiz borsak yo'q ekanku nimani ko'rdinglar ha kirsam kirsak bir odam namoz o'qiyapti ekan bir odam duo qilib o'tiribdi zikr qilib bir odam qur'on o'qiyapti ekan hech narsa yo'q deganlarda shayx yig'lab turib ularga qarab aytibdilarki payg'ambarimiz alayhisalotu vassalamdan mana shu namoz qur'on duo zikr ma'rifatdan boshqa nima meros qolgan deb mana shuni olinglar degan edim sizlar dunyoda tushundinglarmi debdilar demak payg'ambarimiz alayhisalotu vassallamdan meros mana shu qolgan shuning uchun al varasatul anbiya deydilarda ulamolar payg'ambarlarning merosxo'rlari <laughs> ana o'sha qolgan merosni asta asta olib kelib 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 o'zini egalariga tarqatilib kelyapti o'n to'rt asrdan beri azizlar mana bugun siz azizlarga biz mana shu uchrashuvda ozgina bo'lsada yana rasulimiz alayhissalomni ushbu meroslaridan baham ko'rdik inshaalloh allohdan umid qilamizki alloh azza vajalla hammalarimizni mana shu sunnatga muvofiq mehr oqibatda taqvoda bo'lishligimizni nasib qilsin bu mascjitni alloh taolo muborak qilsin ilohim uzoq yillar bu yerda ibodatda bo'lishlarimizni ko'p yillar ma'rifat ma'naviyatda davom etishligini alloh nasib qilsin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu salomat bo'linglar